خادمان ما خان أريد اسم الميمة شنو يحصل بالواجن عند نهار الجون تبين بقولين ما نبي توش بيرس بول من كات أرزوي معني بس كي تشامبيون بولش اون نگین رفت رسخیب جهان چمپیون با گله الیمپیس که چمپیون بلا همه گله که این چوره نا گله اوشه لرن آرزو لرن من رویاب که چه خرمه آخچه مگه 16 یشه رخصت الله بالالکته گه آرزوسه باکس بویچه الیمپیاد چمپیونه گه ایلنش مقصده ده رسپوبلیکی اختصاص لشترلگن الیمپیا زهیره لر مکتب انترنت گه اخشه کرگنه اما اوش به تعلم درگاه ده روحی و جسمانی قیناکلرگه دوچ کلگنه نایته ده فرزندنگ روحیت دهگه ناخش اوزگرشلرنه پیکگن آتانه surishtiruv o'tkaza boshlagandan so'ng rixsitilla yaxshi natijalar ko'rsatmadi vaji bilan maktab ma'muriyati tomonidan o'qishdan chetlatilgani va bu voqea uning kelajak orzulariga qattiq zarba bo'lgani haqida so'zlaydilar. Men boksga 9 yoshimdan beri borganman, hozir men 16 yoshdaman. Shu odamlar bu boksyor bo'la olmaganlar, shularni ham orzularini amalga oshirmoqchiman. Olimpiya chempion bo'lmoqchiman. 16 yoshgacha ko'p musobaqalarda g'olib bo'ldim. Chempion bo'ldim, anaqa prizor bo'ldim. Qarasam, menga cho'tda yetgani yo'q, shu olimpiyaga chempion bo'lish maqsadim edi. Shunga mehnatlarim kamroq tuyuldi menga. O'shaning uchun respublika ixtisoslashtirilgan olimpiya zahli internet maktabiga shu natijalarimni ko'rib meni qabul qilishdi. Mana Rustilni 9 yoshimdan beri boks bilan shug'ullanaman deysan. Bilamiz, boks juda ham ko'p jismoniy mehnat, jismoniy harakatni talab qiladi va bu boks bu sport turida har xil tan jarohatlari olish ham mumkin odam. Mashg'ulotlar payti yoki ringga chiqqan payti. Sen shu yoshingdan juda ham kichikligingdan boksga qatnashib turib, bir umr may bo'lib qolishdan qo'rqmagansanmi? Yo'q, qo'rqmayman. Maqsadim oldida bular ish bola olmas. Hozirda shunga ehtiyot bo'lib, shu travma olmasligim uchun yaxshilab mehnat qilib, ehtiyotchanlik qilib, choralarni ko'rib qo'yaman. Ya'ni hech qanaqangi may bo'lishdan qo'rqmaysan? Yo'q, qo'rqmayman. O'zi mashg'ulotlar odamni qanchalik charchatadi? Qanchalik qiyin bu mashqlar bilan shug'ullanish? Boshida shu 9 yoshimdan borganimda ozgincha charchardim. Og'ir ham charchardim. Hozir mana endi chiniqqanim uchun hozir uncha charchamayman. Kuchim yetadi bemalol. 6-7 yoshlaridan televizorlarda bolalar oq kiyinganlarini bir sportivniy kiyimlarda ko'rib qachon mani sportga berarkansizlar deb havas kelib turardi. Zalda katta bo'ldi desam bo'ladi, 14-15 yoshlarigacha zalda bo'ldi. Rifat Rizqiyev o'zlari borib, o'zlari boshqarib turdilar, o'zlari har doim xabar olib turdilar. Rixs tilini men anchadan beri taniyman. Yosh bola bo'lganda boksni o'zim ko'tarib nima qilib yudalib borganman adasi bilan birga. Ko'rsatganman deyman qilishga. Bu bola ishchan, yaxshi ishlaydi. Texnikasi ham yaxshi. Keyin mendan ham ko'p dars oladi. Men gapimga bittasini quloqiga bunday chiqib bu yerdan chiqa olmaydi. Hammasi ishida qoladi. Shunaqa kelajak xudo xolasi porloq. Men bunga aminman, ishonaman. Mani orzuyim katta buyuk boksyor bo'lish, o'sha kamarlarni olish. Men boksga hayotimni tikdim. Hozirda men respublika chempion bo'lishga harakat qilyapman. Undan keyingi yutuqlarim shu Osiyo chempioni, Jahon chempioni, Olimpiya chempioni bo'lish. Shu jarayonida biz 15 yosh bo'lgan bolani o'sha o'zini Dinamo klubiga borib yurgandagi o'sha murabbiylari xohlashdi, yana yuqori darajalarga erishishini xohlashdi. Sizlar buni o'sha Respublika Olimpiya zaxiralar kollejiga beringlar. O'sha yerda yuqori darajalarga chiqib yaxshi yutuqlarga erishadi deb o'zligi tavsiya qilishdi. Jahon chempioni Rifat Rizqiyev o'zlari adalari bilan birga olib borishdi. Bu yerda o'sha imtihonsiz ko'rib, imtihonsiz qabul qilishdi. Sportchi har qanaqa muhitga ko'nikib ketishi kerak. Qarasam, bu Olimpiya zaxira internet maktabida cho'ti ruhiy tomondan ham jismoniy tomondan ham juda og'ir bo'lib qolgan edi. Shu Olimpiya zaxira internet maktabiga kirguncha men 15 yoshgacha ko'p shug'ullandim, mehnat qildim, chiniqdim. Lekin shu Olimpiya zaxira internet maktabiga kirganimdan keyin bir qanaqadir sal qiynalishni boshladim. Ko'nikishim qiyin bo'ldi. O'qiganda juda ham xohladi etdi shu yaxshi natijalarga erishishi.
o'sha yotoqxonada yotib bolalar bilan shu darajada ishladi, kiyimlarni shu siqib oladigan darajada trenirovka qilardi o'g'lim. Internetga kirgandan keyin qanaqadir odamovi bo'lib qoldi, kam gapiradigan bo'lib qoldi. Savol bersak, ha yoki yo'q deb javob berardi. O'zi bir hafta emas, ikki hafta, bir oilada bir kelib ketardi. Keyin mana o'g'limni mana shu holatga keltirishgan shu kollejda shu darajada kaltaklashgan. Bu chida bo'lmaydigan narsa. Shu ba'zi bir murabbiylar shu holatga keltirgan bolalarni shu chempion qilaman degan, bu chempion bunaqa holatda chempion qilib bo'lmaydi-yu bolalarni. Qo'rqitib bolalarni kaltaklab hech yaxshi natijalarga erishishligiga ko'zim yetmaydi. 2 minut kech qolib chiqsangiz ham darsga ustozlar telefon qilardi trenerlarga, trenerga. O'sha trenerga telefon qilardi, u o'sha bizani zalga chaqirardi. Hamma o'sha 9-chi sinflar borardi. Orqamizga bel qismiga, keyin oyoq orqa qismiga skakalka bilan 3 marta 4 martadan urardi. Keyin bizni innamasdan yana darsga kirib o'tirardi. Men shunchalik holatini ko'rdim. Boshqa viloyatdagi onalar nima holatda bo'lar ekan hozir shularni eshitib. Ular bilmaydi, ko'rmaydi bolalarini. Kesa adalari kelishadi, onalar ko'ra olmaydi, qiynalib shu bu 14-15 yoshga yetguncha o'zi bo'lmaydi onalar. Qancha qiyinchiliklarni ko'radi bu bola katta bo'lish jarayonida. Shuncha ular hammasini yuragi achisa kerak shu gaplarimni eshitib. Olimpiya chempion bo'lish uchun har qanaqa mashaqqatga chidayotdim men. Shu urganlarda ham innamasdan tishimni tishimga qo'yib shu olimpiya chempion bo'laman deb chidab yurdim. Keyin shu odam menga aytmasdan borib surishtirganlari uchun shu trener bo'lib qolgani uchun shu trener kiyimini ajratish boshladi. Keyin shu attestatsiya kuni meni shuning uchun ham haydashdi. Nohaq haydashdi. Mani hamma orzularimni chippakka chiqarishdi. Mana olimpiya zaxiralari maktab internati respublikada olimpiada uchun sportchilar yetishtirib berish kerak. Respublika bo'ylab har xil sport ustalari, sport murabbiylarini yetishtirib berish kerak. Lekin sen hozir tasvirlayapsan, bu maktabda ahvol juda ham yomon. Ya'ni bolalar ruhiy bosimga uchragan, ruhiy tushkunlikka tushgan. Bunday sharoitda, bunday muhit mavjud maktabda olimpiada uchun sportchilar, bo'lajak chempionlar yetishib chiqa oladimi? Nima deb o'ylaysiz? Men o'zim fikrimni aytaman, yo'q. Chiqishi qiyin. 5tadan bitta bola zo'rg'a chiqishi mumkin o'shanda. Men bunga ishonmayman chiqishiga. Ya'ni bu joydagi muhit o'zgarishi kerak. O'zgarishi kerak bu muhit. O'zi chempion bo'lish uchun faqatgina jismoniy mehnat kerakmi? Yo'q, aqliy tomondan ham kerak. Uni boshi miyasi ishlamasa u taktika qila olmaydi boks ring ichida. O'ylab turib hamma yoqqa miya buyurib beradi. Maktabdagi sharoitdan, maktabdagi muhit yomonligini aytyapsan. Balki maktab buyrug'ida ko'rsatilgandek o'zing ham yaxshi natijalarga erishmagandirsan. Balki tanganing ikkinchi tomoniga ham qarash kerakdir. Shu gapingizga javob bermoqchiman. Bunaqa ruhiy bosimdan keyin odam qanaqa rezultat ko'rsatish mumkin? Oz bo'la faqat rezultat ko'rsatmagan ayblayapti. Ko'rsatsa o'qishdan 5ta 6ta bola ko'rsatish mumkin, lekin 85ta bola ko'rsata olmaydi. Bunaqa ruhiy bosim, keyin aqliy psixolog bilan ham gaplashtirmaydi bizani. Ichimiz bizani dardimizdi, hamma bolaning ichi dardidir. Bunaqa ruhiy bosimdan keyin hamma hammani yig'ib turib o'sha ustidan kulganday qilib izdivatsiya qilish, qishda sochlarni kalga oldirib tashlash hammani, keyin o'sha ruhiy bosim berish, o'sha so'kib, haqoratlab, urib, undan keyin qanaqa rezultat ko'rsatish mumkin? BBC Rixsatilla va uning ota-onasi shikoyati bo'yicha respublika ixtisoslashtirilgan olimpiya zaxiralari maktab internati, xususan maktab o'quvchilarini qiynoqqa tutgani iddao qilingan murabbiy bilan bog'landi. Ammo murabbiy holat yuzasidan izoh berishni istamadi. Shundan so'ng BBC Jismoniy tarbiya va sport vazirligiga murojaat qildi. Vazirlik rasmiysi ushbu holat yuzasidan allaqachon shikoyat qabul qilingani va murabbiyning o'zidan tushuntirish xati olingani hamda tekshiruv natijalari yaqin orada ma'lum qilinishini bildirdi. Nima deb o'ylaysan, agar ahvol o'zgarmasa, butun boshli olimpiya zaxiralari maktabidagi ahvol shunday bo'ladigan bo'lsa, O'zbek boksining kelajagi qanaqa bo'lishi mumkin?
nabara cho'qqiga chiqish o'rniga chuqurga ketishadi. Pastlab ketishadi o'zbek boksi. Mana shuni aytaman.